Bir pokistonlik bir bola payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'ta muhabbatli ekanlar. Ismlari Muhammad ekan. O'sha bola kim Muhammad deb ismlar bilan zikr qilinsa, o'rnidan turarkanda "Sollallohu alayhi ya Rasululloh" deb shu narsani qalbi qo'lini ko'ksiga qo'yib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga salovat aytar ekan. O'sha narsani hayotiga odat qilgan ekan. Uni o'rtoqlari kalaka qilib Muhammad deb qo'ysa, darrov turarkanda qo'lini ko'ksiga qo'yib "Sollallohu alayhi ya Rasululloh" deydi ekan. U shunga odatlangan ekan. Kim Muhammad deb chaqirsa, qo'lini darrov ko'ksiga qo'yarkanda "Sollallohu alayhi ya Rasululloh" deydi ekan. Bir qancha muayyan yoshga yetib hajga borishlik nasib qildi. Shunda haligi xursand bo'lib haj amalidan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ravzalarini borib ziyorat qilishlik menga nasib qilsin deb o'sha joyda ziyorat qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan salomlashib kelaman ekanda degan xursandchilik bilan haj amalini bajarishlikka hajga safarga otlanadi. Haligi joyda haj amallarini bajarib endi Madinai Munavvaraga boramiz deganda sheriklari hammasi ketib qoldi. Shunda endi o'zim qoldim deb Madinai Munavvaraga yo'l oldi. Madinai Munavvaraga kirib kelayotganda kechasi kirib boribdi. Kirib borganda bashang kiyingan, chiroyli, xushbichim bir inson ro'paralariga chiqib, "Musofir ko'rinasiz, birodar" debdi. "Ha, musofirman." "Madinaga keldingizmi?" desa, "Yo'q, Madinaga emas. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ravzalarini ziyorat qilib, u zot bilan ko'rishlik uchun keldim" debdi. "Bo'lmasam yuring, men sizni Madinani aylantiraman" deb hamma joylarda aylantirib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni masjidlariga olib kiribdi. Mana ustunlarda, hamma ustunlarda ko'rsatib, falon yilda mana falon yilda yil qurilgan, falon hamma narsalarni tushuntirib oxir tahajjud vaqti bo'lib qoldi. Billa tahajjud namozini o'qishibdi. Billa tahajjud namozini o'qishgandan keyin haligi ulug' inson haligi odamni tark qilib, ko'rishamiz deb haligi odamni tark qildi. Shunda haligi Muhammad ismli bola juda atiri shirin ekan debdi, ertalab chiqib shu do'kondan shu atirni topib, shuni o'zimga sepib yuraman, juda xushbichim atir ekan deb. Chiqib do'konga kirib aytibdiki, bomdodni o'qib bo'lgandan keyin chiqib Madinani eng boylari sepadigan atirni menga ko'rsat debdi. Desa, sen bu joydan topa olmaysan, u teparoqqa chiqsang eng qimmat atirlar o'sha yerda sotiladi debdi. Kirib haligi joyda aytibdiki, keling deb kutib olsa, menga Madinani eng boylari sepadigan atirni menga ko'rsatgin, o'shani sotib olmoqchiman debdi. Ko'rsatsa, yo'q, bu emas, bundan ham yaxshisini, bundan